O'zbekistonda muhofaza etiladigan tabiiy hududlarni barqaror rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Mamlakatda ushbu hududlar tarmog'i bugungi kunda 6 million gektardan ortiq maydonni egallaydi. Toshkentda bo'lib o'tgan qo'riqlanadigan tabiiy hududlarni barqaror saqlash va boshqarish bo'yicha xalqaro konferensiyada moliyalashtirilgan loyihalar yordamida muhofaza etiladigan tabiiy hududlarni yanada rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Tadbir davomida qo'riqxonalar va bog'larning mamlakatimizdagi o'simlik va hayvonot dunyosini muhofaza qilishdagi muhim o'rni ta'kidlandi. Bu muhofaza etiladigan hududlar bir-biriga bog'langan ekologik tizimni yaratib, hayotning xilma-xilligini ta'minlaydi va atrof-muhitni muvozanatda saqlaydi. O'zbekistonda turli xil atrof-muhit va ekotizimlarni qamrab olgan ushbu hududlarning keng tarmog'i mavjud. Oxirgi 2 yilda 8 ta milliy tabiat bog'i, 2 ta buyurtma qo'riqxonasi, 1 ta davlat qo'riqxonalari tashkil qilindi. Bizda O'zbekiston Respublikasi hukumat tomonidan bioxilma-xillikni saqlash strategiyasi to'g'risidagi qarorda 2019-yil 2028-yilda mo'ljallanganlarda O'zbekistonning umumiy yer maydonining 12%iga yetkazish belgilangan bo'lsa, muhofaza tabiiy hududlarni bugungi kunga kelib bu ko'rsatkich 14% tashkil qilyapti. Ya'ni biz 2% ortiq bilan bajardik. Mutaxassis kelgusi yillarda mazkur sohani rivojlantirish uchun amalga oshirilishi rejalashtirilgan ishlar haqida alohida to'xtalib o'tdi. Biz kelgusi yillarda yana Farg'ona va Namangan viloyatlarida 5 ta milliy tabiat bog'i va Surxondaryo viloyatlarida 1 ta milliy tabiat bog'i rejalashtirilgan tashkil qilish. Shu sababli O'zbekiston umumiy yer maydonining 17%iga chiqarish rejalashtirilgan. 2018-2022 yillarda O'zbekistonda 10 ta tabiiy bog', 2 ta davlat qo'riqxonasi, 1 ta davlat biosfera rezervati va tabiat yodgorligi tashkil etildi. Konferensiyada zamonaviy raqamli texnologiyalar orqali muhofaza etiladigan tabiiy hududlarni boshqarish tizimini tubdan takomillashtirish bo'yicha asosiy vazifalar belgilab olindi. Bundan tashqari sessiya davomida tashkilot rahbarlari va ekolog olimlar bir nechta muvaffaqiyatli loyihalarni taqdim etdilar. Jumladan, hujjatli filmlarning ekologik muammolarni yumshatishdagi roliga alohida urg'u berildi. If they don't understand the situation is happening. Odamlar ko'pincha atrofda sodir bo'layotgan vaziyatni tushunmaydilar. Agar ular hodisalarning oqibatlaridan xabardor bo'lmasalar, unga qarshi qanday harakat qilishni bilishmaydi. Hujjatli filmlar yaratish orqali biz ularning his-tuyg'ularga ta'sir qilishimiz mumkin. Ularga muammolarni ko'rsatgan holda atrof-muhitga g'amxo'rlikni oshira olamiz. Qo'riqlanadigan tabiiy hududlarni rivojlantirish maqsadida 30dan ortiq loyihalar namoyish etildi va xalqaro moliya institutlari bilan hamkorlikda bir nechta bitimlar imzolandi.